Ya'ni bitta oilani gulchangi ishlatamiz. Orqadagini gulchangini o'ziga yedirtiramiz. To'xtadik. Yana bu yoqqa aylandik. Ustiga aylantirganda o'zi ikkinchi tomonlama avtomat aylanyapti. Qoil, qo'lingizni asalga botirib, har safar uni olib aylantirib o'tirmaysiz. Ustiga tomonlama. O'shaning uchun asalarchiligi to'g'ri maslahat berish kerak. Birinchi e'tibor beradigan narsamiz yo'q mustahkam. SMS keladi. To'g'ri. 1 kilo keldimi, yarim kilo keldimi, shunga qarab yo'lga chiqaveramiz yoki damimizni olamiz. Mustahkam, juda ham yaxshi stanoklar. Qo'lingdan kelsa buzib ko'rding. Tishli dino bo'ldi. Ham qo'shimcha yopildi. Dino ham yopilish kerak bo'ldi, alohida faza ochildi. Asal olaman degan inson pritsep bo'lishi kerak. Assalomu alaykum, asalarchi do'stlar. 4-mart 2023 yil. Siz va bizga juda qiziqarli bo'lgan bir korxonaga keldik. Reklamadan nimaligini tushungandirsiz. Bu asalarchilik yashigi, pritsep, medagonka, tarozi va hokazo mashina ishlab chiqaruvchilar hammasini yasab beradigan bir ajoyib inson Dilshod aka bilan bugun suhbatlarni olamiz. Ketdik. Kirishingizda mana ikkita katta teleshkalar turibdi. Nari yerda yana 3 ta teleshkalari bor. Bu yerda ko'rib turibmiz, yangi teleshkan tayyorlab bo'lishibdi. Xudo xolasi o'shani ham chiroyli qilib uzoq qilamiz. Do'stlar, aytib o'tganimizdek, mana shaxsan Dilshod aka o'zlari shu pavilyon korxonani xo'jayinlari. Dilshod aka, assalomu alaykum. Bugun bir sizni bezovta qilamiz, rahmat. Bugun bir korxonangizni bizga chiroyli qilib abzor qilib berasiz. Xudo xolasi. Birinchidan qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Biz qayerdamiz hozir? Toshkent viloyati, Qibray tumani, Shalola mahallasi, markaziy 34-chi xonadonda, ya'ni korxonada turibmiz. Bu bizani Toshkent viloyati asalarchilik kompleksi. Korxonamizning nomi Artbitek. Ya'ni o'zimiz reklamasini ko'p. Ha, Artbitek ko'pchilik qiziqadi, nima ma'no beradi bu? Aslida bu Artikovs Beekeeping Technology degani, ya'ni artikovlar asalarchilik texnologiyalari degan ma'noni beradi. Tushundim. Tak, korxonangizda nimalar bor? Xo'p, korxonamiz bizani o'sha asalarchilikka nima aloqador bo'lsa, hammasini qamrab olishga harakat qilganmiz. Ya'ni hozir xato kurkalar ham bor. Pritseplar bor, bu yerda pritsep yashili. Ha. Yangi pritsep yasabsizlar, medagonka yasab qo'yibsizlar. Ha. Ko'rsating bir chetdan bo'lmasa bir. Xo'p, nimada? Yashildan boshlaymiz. Eng qizig'i yashida, asalarchilik eng qizig'i yashil. Yashildan bor. Yuring ustaxonangizga. Qani? Kiringlar. Marhamat. Ya qoyil, kattagina ustaxona. Endi bizni shu kelishimizga ozgina iltimos qo'ydik, anaqa sal ishi to'xtatib turishadi, ish jarayoni o'zi qizib ketadi, ko'rinib turibdi. Ta yashillaringiz taxlab qo'yilgan. Endi az, aha. Ozgina betartibli bo'lgani uchun uzr so'rayman. Nima deydi? Endi ish jarayoni bo'lgandan keyin shunaqaroq, shunaqa ish jarayoni ketyapti. Xuddi shunaqa, tak. Pronta yashillaringizni bitta ko'raylik bo'lsa olib. Mana, ha, mana ko'rasiz bu tom qismi yasalish jarayonida bularga yashilni korpusi bitgan. Bu Angrendan zakaz bo'lgan. Hamkasbimizda zakaz bo'lgan. 16-17 ramkalik. Yo 18. U 17 ramkalik bunga peregorodka qo'yganimizda tak, ikkita xona bo'ladi. Hozir mana peregorodkasini men nima qilay? Mana bitta qotirilganlari bo'lsa, yashik masalasida mana o'zi bilsak bo'ladi. Mana xonaga bo'linadi, xolasa ikki xona emas, bir xona qilib turib. Mana bunisini ko'raylik, tayyor holatda ekan. Keling. Bu 16 romli yashigimi, 17 romga mo'ljallangan. Bitta peregorodka tushgandan keyin 16 ta ketadi. Haligi 16 ta deb ko'pchilik e'tibor bermaydi-da, 16 romli yashik deyshadi, peregorodka qo'yib berdi-da, 15 romli. 15 bo'lib qoladi. Shu tomonda. O'shaning uchun asalarchiligi to'g'ri maslahat berish kerak, yashikchilar nima qotganda, 16 romli 2 ga bo'lib berishida 8 tadan ketadi deilsa, demak 17 romliga zakaz berishimiz kerak. Nozik tomondan keyin 8 sig'may qoladi. Ha. Endi mana hozir bu asalarchimiz xohladilarki, menga ham 8 tadan 2 ga bo'linsin. Ham karman qilib beringlar. Karman qilib beradi. Mana bitta peregorodka ishlaydi.
Xohlasa, buni olib qo'yadi. Buni oladi, o'rtaga qo'ysa 8 tadan 2 ta, ya'ni paketga ham ishlaysa bo'ladigan holatdagi yashikka aylanadi. Agar 4 ta bu yoqqa qo'yib bu yoqda, demak asalga ishlaydi. Bu yoq 4 tada bitta matka zapas turadi. Noboda bir joyga matka kerak bo'lib qolsa, yo asosiy semiyadagi matka charchab qoladigan bo'lsa, bemalol peregorodkani ochganda bu matkani o'ldirib peregorodkani ochib tashlaydigan bo'lsak, betta ari bir-biriga qo'shilib bu yonidagi matkani qabul qilish oson. I medazbor asal patiga ikkita semiya bitta bo'lib, kuchli aridan ko'proq asal olish maqsadida ishlatsa bo'ladi. Bu taxtani qalinligi alashmasa 3 cm'lik taxta. 32 mm'lik taxtadan ishlangan. Adashmasam shlifovkadan keyin 31-30 qolgan. Shunaqa qoladi. Ba'zi bir holatlarda endi nimaga qarab turib, taxtaning nimasiga qarab 29 ham qolishi mumkin. Buni oldindan ogohlantiramiz. 28 ham qolgan biz yashillarda ba'zilarda. Demak 28 qolgan bo'lsa toza 30likdan ishlangan. Shifokerdan shunaqa qolgan. Zakazlar qanday? Zakaz tushganda hozirgi kunda yasab berish jarayoni cho'ziladimi yo qanday? Misol erta bahor bizda hozir zakaz ko'p bo'lsa. Ha, asalarchilarimizda bitta odat bor-da. Yil davomida nima qilib o'jim o'tirishadi-da? Dekabr oyidan boshlab, demak hamma yashil yasashga zakaz qilishga nima qilib ketadi, urinib ketadi. Iloji boricha sezon tugagandan keyin har xil yashillardan zapas qilib keyingi anaqaga olib qo'yamiz. Mana hozir u faqatgina 14 romli, 12 romli yashillarimiz qoldi zapasda. Zapasdagi yashillarimiz tugadi. Nimagadir dekabr, yanvar, fevral, mart juda ham zakaz bitta joyga tiqiladi. Hamda o'sha ba'zi bir asalarchilar hattoki hafta ham bo'lib qolishadi. Yo, u narsani juda yaxshi bilamiz. Yaqin kelib kelamiz ham shu qishloqimizda kuzga kelganda ko'plar ariga e'tibor bermay qo'yadi-da, "A, bo'ldi, endi qilmaymiz" deb erta bahorda qandaydir ishtiyoq tug'ilib ketadi-da, hamma narsa yopishib qoladi. Keyin bu o'sha klientni xohishiga qarab turib, xohlagan razmerda, xohlagan qiyinchilikda o'sha kaprizlar nima anaqalar hisobga olib yasab berasiz. Hamma kaprizlari hisobga olinadi. Hamma kapriz zakaz qanaqa bo'lsa, santimetr, millimetr paddo nimasi dno yechiladi, olinadi, qo'yiladi. Barcha qiyinchilikdagi yashini yasab berasiz. Yasab beramiz. Bu 8 romlik rutga mo'ljallangan. Aha. To'g'ri, bizni dadam emasda rutovskiy ramka. Rut. 3 ta korpus, mana e'tibor beringlar, bu yerda 3 ta korpus. Bunaqada yaqinda ishladik, ya'ni rasmlarini men tashlab beraman, balki nimaligi qiziqroq bo'lsa qo'shib yuborasizlar. Navoiyga adashmasam ishlab berdik. Boyiga yetganimizdek juda ham kapriz deydimi? Dinovlaridan hattoki o'sha yopilish kerak. Tegisetchining dino bo'ldi. Ham qo'shimcha yopilish. Dino ham yopilish kerak bo'ldi. Alohida faza ochildi. Litovka alohida faza. Xullas o'sha ba'zi bir asalarchilarimiz ko'p internet sahifalari YouTube'ni tomosha qilishadi. Bu joydagi asalarchilik yashillarini o'ziga xos uslubda nima qilinganini bizga to'g'ridan-to'g'ri tashishadi. Bizim uchun qiyinchilik nimada deilsa, qiyinchilik bizda razmer bo'lmaydi. Videodan ko'rib ishlash sal nimaroq. Shuning uchun bitta abrazet, birinchi abrazet yasab bo'lguncha vaqt ko'proq ketadi, keyin u yog'i ketdi. Anaqa qo'yib yuboriladi konverga. Qanday detallaringiz bor? Ram detallar bor. Ram detallar xudo xolisa bir 10 kundan keyin to'liq miqdorda ishlab chiqarish boshlanadi. Tushundik, bering. Pilorama man bu adashmasam yo'q anaqa. Bu endi o'sha universalni juda yaxshi Sovetskiy Soyuz davrida chiqqan stanoklar. Hozirgi biz endi sinab ko'rdik. Hozirgi yangi Xitoyga chiqayotgan stanoklardan ancha buncha yaxshi. Ya'ni ularni staninalari juda ham baqvat ishlanganligi va vibratsiya yo'qligi hisobiga mana tashqi ko'rinishini endi bo'yab ham qo'yganmiz boshqa, lekin yo chiroyli, lekin mustahkamligi ko'rinadi. Mustahkam, juda ham yaxshi stanoklar. Qo'lingdan kelsa buzib ko'rding. Resmus, resmus ha, eng asosiy zo'r narsamiz. Mana bizga juda ham kerak bo'ladi. Ko'pchilik taxtani qayta ishlovchi bu stanokka endi bitta arra deb ko'pincha mensishmaydi, lekin nimani ishlab chiqarish jarayonida juda ham zo'r tomoni bizga ayniqsa fazalarni ochishda. Bo'ldi, mana tushib chiqyapti, shunaqa ko'zga ko'rinyapti. Xohlagan razmeri qo'yib qo'yib, xohlagan razmerda buni arra chiqib tushadi. Juda ham zo'r stanok. Menga eng yoqtiradigan stanoklarimdan mana mana shu.
ham arrani vazifasini ham frezani vazifasini ham bajaradilar. Sizda bir antiqa tarozi bor deb eshitganmiz Dilshod aka. Bor, bor, bor. Yaqinda uni razrabotga qildik. Mana bu yerga qo'yib qo'ydik tincha. Chunki bu shaxsan qiziqqanim sababi biz uzoqqa asalarini olib borgandan keyin har hafta shunda tavakkalga borib kelishga to'g'ri keladi. Chunki bilmaymiz nima ahvol ketyapti. Xo'p, bu tarozimiz nima vazifani bajara oladi? Bu tarozdan O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bizagacha. Lekin biza bu tarozga o'zim qiziqqanman, ya'ni o'sha tarozni olganman. Va shunaqa fikr keldiki, buni yana ham takomillashtirsa bo'ladimi? Albatta, iloji bor ekan. Oldingi o'sha ishlab chiqarilgan tarozni, demak, funksiyasi faqatgina telefonga SMS, SMS keladi, bo'ldi, boshqa funksiyasi yo'q edi. Endi bunda nima qo'shildi deydigan bo'lsak, bunga Bluetooth qo'shildi. Ya'ni vizualni telefonga, smartfonga ulanib Bluetoothga, Bluetooth orqali unga informatsiya berib turishi mumkin. Ikkinchisi то есть birinchi demasi, ikkinchisi SMS jo'natiladi. Bu SMS ham qanaqa jo'natiladi? Buni o'zini Bluetooth orqali nastroykasini to'g'rilaydigan bo'lsak, xohlagan vaqtimizda, xohlagan paytda taroz o'zini yoqadi, ustida turgan resni o'lchaydi va telefonimizga SMS-ni o'sha bizga misol uchun kuniga 10 martami, kuniga 3 martami nastroyka qilib o'zimiz nastroyka qilib o'zimiz qo'yib olishimiz mumkin. Ariga bir borib kelaylik, nima bo'ldi ekan, kecha yomg'ir yog'di, ozuqasi bormi-ekan deb o'tirmaymiz. SMS keladi. Yo, boramizmi, yo'qmi? Shuni hal qilsak bo'ladi. Ertaga keling, bugun 5 kun. Ha, xuddi SMS keladi. To'g'ri. 1 kilo keldimi, yarim kilo keldimi, shunga qarab yo'lga chiqaveramiz yoki damimizni olamiz. Bu tarozga qo'ygandan keyin keladi. Ari ham bu tarozdan ilhomlanadi. Tarozni kutadi ari. Ha, endi yana nima desak, havo. Ha, havo namligi, havo namligi, havo harorati va endi qo'limizda telefon ham bo'lmasligi mumkin. Ustini ochamiz, kirishkani ochsak, bu yerda monitor bor. Kichkina monitorchi bor, vizualni oddiy taroz qilib ishlab tursak ham bo'ladi. Ko'rinib turadi, to'g'rimi? Ha, shuncha o'zgartirish kiritdik. Narxi $140. Yo'q-a? Analoglarni oladigan bo'lsak, kamida $500 nimada. O'zi agar bir bizni shaxsan o'zimiz 4 soat, 5 soatlik asalariga bir 5 marta bormasak, o'sha yo'lkara oziq-ovqatni chiqib ketar ekanda. Buni albatta. Keyin biz anu oldingi versiyasini ko'rganda 2 yil oldin $200 edi adashmasam. Bunaqa takomillashmagan. Shu teleshka sotib pritsepish ketib qolmaydimi? Pritsepimiz hozir mijozlar olib ketyapti, lekin iltimos qilamiz. Aynan zo'r paytda kelibmiz do'stlar. Mana aynan shu pritsepni mashinaga ulab turib olib ketish jarayoni ekan. Kichkinagina, kichkina deganda kompaktni juda anaqa nima deydi o'zimiz tilda? Ixcham. Ixchamgina. Nechta sim ketadi deb o'ylaysizlar? Shaxsan boy o'zim sanab ko'rib hayron qoldim. 96 tami? 96 ta sim ketadi. 96 ta sim ketadi. Endi e'tibor bering, eng shunda tashqaridan ko'ringanda kichkinaga o'xshaydi, lekin yana eng plus tomoni, menga ma'qul tomoni, xilma-xil yashikda ishlasa bo'ladi. Mana bu yashikka e'tibor bering, bunisiga tepaga. Tepasida magazinni yashik joylashgan. Bu o'sha ta'kidlab o'tganingizdek, hajm minimal, lekin bundan olinadigan daromadni maksimallashtirishga harakat qildik, ya'ni minimal hajmda maksimal daromad olish. Bu nima qulayliklari bor? Ko'rganimizda 16 ramishli yashik ko'rinadi, lekin e'tibor bersak, bu yerda tunnel. Tunnel qilingan. Ya'ni bu 16 ramkali yashigimiz o'z-o'zidan o'rtasidan peregorodka bilan ikkiga bo'lingan, ikkita simya o'tiradi. 8 romlida ikkita matka ishlaganda, bemalol bu yashikdan bir mavsum davomida bittadan paket olish mumkin. Ya'ni 96 ta agar ariga yaxshi qaraydigan bo'lsa, 96 ta paket sotamiz. 96 ta paket sotgandan keyin, ha, paket o'tki qilib qilamiz, arni ko'paytiramiz. Yangi matkalar bilan ta'minlaganimizda, yangi matkalar 8 ta rommi, agar kerak bo'lsa, bir oyda to'ldirsa bo'ladi, mavsum yaxshi bo'lib tursa. Yoki bo'lmasa, boquv yaxshi bo'lib tursa, arida yana buni o'sha bir oy davomida tiklaymiz. Asal mavsumigacha nima qiladi? Endi ikkinchi tomon, gulchangi ishlasa ham bo'ladi. Ya'ni bitta oilani gulchangi ishlatamiz. Bitta oldidagi gulchangi ishlaydi. Orqadagini, demak, gulchangini o'ziga yedirtiramiz va qarash jarayonimizni ko'p vaqt olmaydi.
tuxumlarni, demak, o'z-o'zidan gulchangini olganimizdan keyin oldidagi arida tuxum kamayadi. Orqadagi tuxumlarini bo'lib yoramiz. Ha, o'sha aynan o'sha gulchang masalasida hozir bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Shaxsan o'zim o'qib ko'rdimki, eng zo'r gulchang yig'adigan pergalovitelimiz ham agar eng zo'r pergani ushlab qolsa, gulchangni 75% bilan ushlab qolar ekan, ba'bir o'tar ekan. Va bu kichkina 8 ramkalikda mening fikrimcha buni rivojlanishga unaqa juda katta ta'sir qilmaydi. Juda katta ta'sir qilmaydi. Ha, aytmoqchimanki 8 ramkalikda bunaqa holatda ham gulchang yig'ib turib, mening fikrimcha agar yaxshi arichi bo'lsa, arini to'g'ri qarasa ham paket sotib turib, yana sezongacha yugursa bo'ladi deb o'ylayman. Ha, demak, buni ishlash tartibi qanaqa desak, 3ta yarus bo'ladi. 3ta yarus. Demak, bu yarus oldinga qo'zg'aladi. Oldinga qo'zg'alib chiqib keladi. E'tibor bersanglar, mana hozir bu relslari, relslari mana sharnir orqali kirgizilib, demak, bular o'zi arga qarash joyida pastligini qarash uchun bular tashqariga chiqadi. Xullas, bu ha, rolik roliki bor. Rolik bor. Rolik mana mana shu rels orqali chiqib keladi. Tomlar ko'tariladi. Tomlari ochiladi. Bularning tomlari ochiladi. Qarash jarayonida bemalol. Yana bitta qulaylik tomoni, pritsep maksimal любой sharoitda, tog' sharoitida ham, dala sharoitida ham qulay bo'lishi, xavfsiz bo'lishini ta'minlash uchun buni mosti ko'pchilik adashadi, 3ta yaruslik, 3 qavatli nima pritsep yasaganda traktorning mostidan foydalanadigan bo'lsak, traktorning mosti 3 qavatlikka mo'ljallanmagan. Ya'ni uni ag'anab ketish xavfi tog'li sharoitda. Shuning uchun biz mosti udlanit qilishga nima qildik, qaror qildik. Va endi o'sha ekstrenli to'xtash paytlarida ruchnoy tormoz bilan ta'minlangan. Ruchnoy tormoz qilingan. Xo'p. Endi mijozni buyurtmasiga asosan iloji boricha hamma narsadan men maksimal foyda olishim kerak va o'sha xohlagan paytim, xohlagan joyga arini ko'chirishim kerak deganda hammasini hisobga oldik, ya'ni yengilligi. Buni qaysi misol uchun yuk mashinasini iloji bo'lsa, misol uchun 53 to'g'ri yo'lda, to'g'ri yo'lda gazel uvazam tortish mumkin, lekin tog'li sharoitlarda, dala sharoitlarida iloji boricha o'sha 53 dan boshlaganimiz yaxshi. 53 ikkitasini bitta qilib tortib beringlar bemalol. Siz kelasizlar. Qanaqadir qattagidir yasab qo'yilgan eski pritsepni sotib olmaysizlar-da, kelib o'tasizlar. Bilishadi aka, falon joyda yashayman, asalarni boqishim mana shunaqa, paket ishlayman yoki asalga ishlayman. Katta siyman yoki kichkina siyman, toqqa olib chiqaman, boqqa olib chiqaman, adirga olib chiqaman. Shunga qarab turib Bilishadi aka sizga maslahat berib, o'sha sizning sharoitingizga mos qilib pritsep yasab beradilar. Ya'ni bu noldan yasaladi. Bu noldan yasalgan. Men bir kelganimda endi boshlagandilar. Buni shunaqangi mo'ljallangan-ki, ag'darilmasligi hamma tomonidan hisobga olingan. Shunaqa bo'lishadi aka? To'g'ri, to'g'ri. Mana e'tibor beringlar, bo'tlarini uzunligiga ham e'tibor beringlar. Ya'ni 2 metr. 2 metr u balonni, bu balon oralig'i. Demak, bemalol ketaveradi xohlagan joyiga. Bemalol, bemalol turadi, dalaga, toqqa, adirga. Endi yana bitta tomoni, hammasini biz yashigini ham o'zimiz ishlab chiqaramiz, komplekt. Demak, agar alohida-alohida joyda ishlanadigan bo'lsa, obязательно bitta muammo chiqadiki, yashigi pritsepga to'g'ri kelmay qoladi, pritsep yashigiga to'g'ri kelmay qoladi, bu ham muammo bo'ladi. O'shani yechimi. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, maksimal darajada minimallashtirishga harakat qilganmiz. Tushundim. Narxlarni? Narxlar oshkorami aytib o'tasizmi? Narxlari yo'q. Mana 400 mingdan, misol uchun yashiklari. Aha. 400 ming so'm. Demak, 460 ming magazinga ramka hisoblanadi. Hozir endi bu mijozimiz bilan kelishdikki, 400 mingdan standart hammasi hisoblandi va pavilyonimizni o'zi 38 million baholandi. Yengi. Yaxshi. 4 ta yengi balon taqilgan. Balonimiz nima desak, o'zi xadovka bitta traktor pritsepi, traktorli pritsep, lekin uni ham yengillashtirib nima qilinganki, bu traktor o'zini balon emas, ya'ni yo'l tanlamas, mashinani balonni qo'ydikki, yumshoqroq. Traktor o'zini baloni, to'y traktor pritsep baloni bo'li jo'skiroq va arini transportirovka qilayotganda ariga yumshoq yurish uchun yumshoq silkinish nima qiladi, bu esa yaxshi yumshoq. Shunaqa, ha, keyin hujjat masalasida Dilshod aka qanaqa? Nima deysiz? Hujjat, hujjat masalasi muammo yo'q. Biz shot spravka yozib berishimiz mumkin. Shot spravka yozib beramiz va siz bemalol o'zingizni tumaningizdagi, ya'ni qishloq xo'jalik texnikalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'limidan
Endi hozir u mo'sh balki tashkilotning nomi, texnat zo'r deydi, o'zgarib turadi. Yoki o'sha texnikalar hisobiga inspeksiya ham bo'ldimi, to'liq o'sha tashkilotga murojaat qilib, bunga texpasport olishingiz mumkin. Xarajati bormi, ko'pmi? Yo'q, xarajati yo'q. Endi hozir ko'pchilik zakaz beradiki, gaydam ammo bo'lmaydi deydi, boshqa pritsepki haqiqatda o'zimiz ham pritsep tortamiz. Endi bu ko'rganlar nima qamasin? Men pritseplarimiz ishlab chiqarilgandan beri hujjati bor, lekin biror marta nomeri ma'lum bo'lmagan. Nomeri ta hech kim so'ramagan, to'g'risi. Shunaqa. Endi bizni tushunishadi, yaxshi, gaylarimiz ham tushunib, yaxshi ana qilishadi. Endi rahmat. Shu tomonlama men mashhurlik kerak, shuni aytib qo'yaylik. Rahmat. O'sha yo'l patrul xizmati xodimlariga alohida rahmat aytaman. Bir xillari oldinlari bo'lardi, lekin hozir bizani tushunishadi. Boramiz, asalari kelyapti, aka ko'p. Bizani ushlab turishsa, bor yo'q 3 minut, maksimum 5 minut ushlab turishgan, oxirgi islomiyman, oxirgi paytda to'xtatishgan ham. Bu ma'lum xodimlarimiz ko'rayotganmiz, shu tomonlar bularga rahmat. Vaqtda qo'yishmas, bu borga. Vaqtda qo'yishmas, bor gap. Keyin pritsepni hammaga maslahat beramiz, chunki o'zimiz ham kelajakda baribir bitta pritsep olish niyatimiz bor, chunki asal olaman degan inson pritsepi bo'lishi kerak. U erta bahorni 2 oy, 3 oyga cho'zdirishi mumkin. Birinchi issiq o'lkaga ketadi. O'sha bahor bilan birato'la o'zini o'lkasi kelaveradi. Sekin agar tog'da teparoqda nimadir gullasa o'shanga qarab ketaveradi. O'sha tomonlama pritsep juda yaxshi. Xudo xolisi o'zimiz ham niyatimiz bor, qilib berasiz chiroyli qilib. Albatta, xudo xolisi. Keyingi abzorimiz nima edi? Pedagogika. Nima pritsepi yana bitta turi bor. Yana bitta pritsepimiz bor, bir etajli. Shuni aytib ko'raveringlar, boshlab bering. Bu pritsep o'sha buyurtma asosida ishlab chiqarilyapti, ya'ni UAZik bizaga UAZik ke mo'ljallab yengil mashina tortadi. Yengil mashina, ha. Yengil deganda UAZikdan boshlab. UAZik buni UAZikka mo'ljallab yasab beringlar deyildi. Endi o'sha UAZikka o'zini vesi hisoblandi. Ya'ni o'sha pritsepni umumiy vazni mashinani vaznidan oshib ketishi kerak emas. Shuni kerakli paytda to'xtatib olishga imkoniyat bo'lishi uchun. Pritsepimiz bir etajli. Lekin buni agar misol uchun boyiga oldingi pritsepimiz abzoriga qarab buni ham bo'stini uzunroq qilib ishlangan. Bu pritsepimiz 9 ta 16 ram ichini yashidan 9 ta o'tiradi har bir qatorda. Bundagi endi nima desak, o'rtada ham, o'rtaga ham asalari karetka qo'yilgan, ya'ni karetkada ham 9 ta общий 27 ta семья o'tiradi bu joyda. Bu qanday o'tiradi? 27 ta yashik. Buni balon almashtirish jarayoni ketadi-da, yangi balonlar. Xo'p, mana bu yog'iga nima qo'yilgan? Ya'ni maxsus balon qo'yilgan, yengilgina ketadi bemalol. Ha. Ha, mana mana bunday qilib olib chiqib qo'ysak, bir-biriga asalarlar xalaq bermasdan mana shu holatda 9 tadan 3 karra 9 27, agar 8 ramkalik qilaman desa 54 ta, demak, mashina o'zi kichina-kichina oila paketga gulchanga ishlasa bo'ladi. Bo'ladi. Va o'sha UAZikda bemalol tortib yurish mumkin. Tushunarli. UAZikka mo'ljallangan. Va hozir mana bu joyga boshqalari bor, shunaqami? Bu joyda 3 ta noshkasi bor, oldida bitta noshkasi, oldidagi 3 ta noshkasi ustiga taxta to'shab qo'yib, buni tepadagini bemalol qarash mumkin. Mana mana demak, balonimiz nima bu desak, endi temirdan ishlandi. Sababi bu quyoshda pastlaydi turadi. Endi hozirgi ishlab chiqarilayotgan, Xitoyda ishlab chiqarilayotgan balon bunga nima qilmaslik uchun tez buzib ketadi. O'sha uzoq muddat temirdan ishlandi va buni bitta nimasi bor. Mana bu joyga nima tiqib, baradok tiqib aylantirganda, bu o'sha urivin to'g'rilanish pastga ko'tariladi. Bu qanday damkratga o'xshagan ekanda? Ha, damkratga o'xshagan. Ota past, demak, chuqurroq joyga turib qolsa bemalol pastga. Ha, pastga tushirib ko'tarish imkoniyati bor buni. Mana mana shu mexanizm. Qoyil. Qursamiz lekin o'z ham Rossiyada qaysidir adzorda bor edi mashinaga o'tasi chiqadi degan. To'g'ri. Bizda magaskida bo'ladi. Magasda asosan balanser pritsep. Ya'ni o'sha bilasiz-da, endi undan ham ishlab chiqarish yaqinda bir mijozimiz nima qildi, hamma narsasini tayyor qilib qo'ydik. Keyingisi xudo xolisa o'sha balanser pritsep ishlab chiqarishga. Yo'q, qoyilman, xursandman. O'zimizda ham shunaqa qanaqadir innovatsiya, yangilanish ketayotganiga juda xursandman.
Medabon çeki ekan bu. Medabon işte kaviz çeki mi deyman alakalı? Ha. Hayır. Medabon kalarım. Kaliyle. Nereye odayım? Yolda 8 kali. Hı-hı. Xullas, o'tgan yili Rossiyski Medabonga reklama qilgandik, bitta videomizni olib chiqdik. O'shani ham, hattoki o'sha Medabonni ham kasetasini Dushodagiga olib kelganmiz ana. Bizni Medabonni kasetasi mancha. Sizlardan uzr so'raymiz. Hali hali ishi juda ham nima qilib ketdi, lekin obязательно buni sezongacha sizlarga xohlasa. Hali bugun ertasi asarkas chiqmaymiz. Ha, juda ham pishiq holatda qilib berishi. Ya'ni nimasini? Zavodskoy bo'lgan bilan Rossiyski, Ukrainski degan bilan baribir nozikroq. Kasetalari mana siznikini ko'rdik. Kasetalari o'zingiz yasagansiz, mustahkam, prochni qilib, hamma yog'i prochni, materiallari juda nerjaveka, juda qalin. Biznikini oyog'ida bunday ichkariga kirg'isa bo'lardi. Buni hozir mana shu biz endi nerjavekani Xitoydan sotib olamiz. Ba'zi bir ko'rganlar bu mana bu yozuvidan demak, nima qilishyaptiki, Xitoyda ishlab chiqarilgan medigunkam yo'q, albatta. Mana oyoqlari bilan ba'zi mijozlarni aytdik, boyiga kaprizini hisobga olamiz. Ba'zi mijozlarimiz oyoqli so'rashadi. Oyoqlini ham tegi e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana o'sha nima qilib ishlangan. Yaqinda gruppalarda shunaqa oyoqli qilib ishlab chiqarsanglar bo'lar ekan deydi. Biz ishlab chiqaramiz albatta, lekin uni mijozi o'zini nimasidan kelib chiqadi? Aha, xohishiga qarab, xohishidan kelib chiqib ishlanadi. Ammo tushunarli. Xo'p, yana bu yerda demak, oxirgi ya'ni chiqqan yengilliklarimizdan buni o'sha gruppalarda nima ham qildik, imkoniyat borcha. Men buni nomini bilmasdim. To'g'risi, bu nima deb nomlanishini bilmasdim. Yaqinda bitta hamkasbimiz tangentialni medigonka deb nima tushuntirdi. Tangentialni deganda nima nazarda tutilishini nimasini bilmadim. Buni nima xususiyati bor desa, bizni bunda ishlaganda qo'limizni aylantirib o'tiramiz. Aylantirib o'tiramiz, ya'ni solamiz. Ha. Bir tomonga aylantirsak, o'zi avtomatik aylanib ketyapti. O'zi avtomatik bu yoqqa yotadi. Demak, to'xtadik. To'xtadik. Yana bu yoqqa aylantirganda o'zi ikkinchi tomonlama avtomat aylanyapti. Qoyil, qo'lingizni asalga botirib, har safar uni olib aylantirib o'tiringiz. Shunday bo'lsa-da, men bu mexanizmni men o'sha kuni videoda ko'rdim-ku, buni hatto elektronni qilib berasiz, shunaqami? Ha, albatta. Endi bizani ko'pchilik asalarchilarimiz nima qilmadi? Uni ham ha, svet yo'q, lekin aslida juda ham qulay medigonka, 1 kilovatli dvijok oladigan bo'lsak, bemalol g'izlab ishlayveradi. Taxminan 2 litr benzin bilan bir kun bemalol ishlaysiz. Adashmasam 2 litr bemalol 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 asalkasiz qolaverasiz. Ha. Buni ham shkifli varianti. Endi hozir bizda bu 8 taligi reduktor muammo bo'lib turibdi. Reduktorni yaqinda xudo xolisa Turkiyadan ko'rdik. Turkiyadan olib kelishga harakat qilamiz. Yoki shu shkifli nimasida qoladi. Endi bu shkif ham mana mana bu yig'ib qo'yiladi. Xolisa siz mana bu tomonga transportirovkada, transportirovka sharoitida mana bu xalaq qilib qolmasligi uchun bir joyga tiyib yo mashinani patologini yirtib qo'ymasligi uchun bunday qilib qo'ydik. Yig'dingiz, kichkini kompaktligini bo'ldi. Ikki xil holatdagi nimamiz bor, medigonkamiz bor. Ya'ni to'liq yotadi, bir tomonga to'liq yotadi va shu turishda radialli holatida shundoq qotadi. Buni endi radialli qilib ishlatsa ham bo'ladi. Qana qilib ishlatamiz desak, oddiy hammasini bir-biriga oddiy sim bilan bog'lab qo'ysak, oddiy arqon bilan ham bog'lab qo'yadigan bo'lsak, bu radialli medigonka bo'lib xizmat qiladi. Muammosi yo'q. Endi buni yotish burchagiga e'tibor beradigan bo'lsak, biz bilamizki, sotida, ya'ni asalda, ramkada, romda uyani nima yechekalarini biz kesmasini olib qaraydigan bo'lsak, ramkani shunday holatda qo'yganimizda asal pastga oqib ketmasligi uchun biroz teshigi tepada uni dinosi, ya'ni tubi sal uruvini pastroqda bo'ladi. Endi agar biz radialli holatdagi medigonka qo'yadigan bo'lsak, radialli holatda ham demak, asal to'liq chiqib ketishi uchun uni devor qismiga biroz nagruzka berib chiqadi. Asal o'sha yangi romlarda sinish holatlari kuzatiladi. Xo'p, endi
Agar to'liq yotganda ham, burchak shunaqa holatda bo'ladiki, yo'q, endi u yaxshiroq chiqadi asal, lekin juda ko'p yotib olganda ham baribir o'sha burchagi, demak, devorga asal suyalib chiqadi, turalib chiqadi. Lekin bunikida shunaqa holat mo'ljallanganki, bu yotganda asal bundan yengil osongina chiqib ketadi. Ketishi hisobiga bu joyda romsinmaydi. Şu hamda kamroq aylantiramiz buni. Ha, kamroq aylantiramiz. Tushunarli. Bishodaga buni tegi qancha asal sig'adi? Bemalol 100 kilo asal sig'adi. Ha. 100 kilo. Bitta to'ldirib olib, bir bemalol bayram qilsangiz bo'ladi, 100 kilo asal bor. Tushunarli. Yo, balki 100 kilodan oshiq bo'lishi ham mumkin. Taxminan. Taxminan 100 kilo, 5-10 kilo. Ha. Tushunarli. Taxminan 100 kilo asal sig'adi. Narxini aytib o'tmadingiz. Ha. Demak, narxlarimiz shunaqa belgilanganki, 8 tali tangentialli medigonkaga narximiz reduktorli i shkifli variantiga $570 $570 a buni analogi bilan xorijdagi ishlab chiqarilgan analogi bilan hisoblaganda taxminan xorijdagi analogi $1800-$1600 $2000gacha variantlarni ko'rdim. Ya'ni Turkiyada ishlab chiqarilgan reduktor qo'yib bersak ham xuddi shu, a lekin motor, elektromotor qo'yib beradigan bo'lsak unga taxminan $250 xarajati bor. Tushunarli. Qo'shimcha. U inverter qo'yiladi. Inverterda, ya'ni programma qo'yib, uni u yoqqa bu yoqqa aylanishini, necha marta aylanishini, nechta obroti, qaysi obroti o'zi aylanib turadi, u aylanib turadi. Ikkinchi tomon faqat ramkani qo'yasiz, ramkani olasiz. Bo'ldi. Tak, buchi Dilshod aka, to'rttali medigonkalarimiz $290. O'sha nozikroq bizniki perdelka qilayotgan medigonkamizdan qimmat emas. Yo'q. Hatto arzonroq. U agar endi uni sotayotgan insonlar ham ranjitib qo'ymasak, yo'q, endi ularni agar tranzit qiladigan bo'lsak, shu gapingiz bo'ldi, o'sha kimnidir ranjitish masalasida bunda oldingi videolarimizda aytib qo'yamiz. Biz o'zi aslida bor narsani haqqoniy aytishimiz kerak. Ha. Bor narsani yo'q qilib, bizda yo'q edi yoki bizda bor yo'q narsani bor edi demasligimiz kerak edi. O'sha xalqqa, yurtdoshlarga qandoq bor bo'lsa shunaqa ko'rsatish kerak. Tropiya masalasida sizni qo'llab-quvvatlayman bu borada. Demak, e'tibor berdim, men ham ko'rdim. Endi bu shu bozorda mana mahsulot chiqarganimdan keyin raqobatchilarimni o'rganishga harakat qilaman. Endi solishtirib bering deydigan bo'lsangiz, birinchi e'tibor beradigan narsamiz yo'nq mustahkam. Yo'nq birinchidan mustahkam, ikkinchidan nerjavka, uchinchidan qalinligi ham qalinroq. Oyog'ida ichkariga bukilmaydi ham. Bizni anaqamizni men oyog'ida bosganda tirs ichkariga kiradida, qaytib qo'yarsam joyiga chiqadi. Ha, buni oyog'i sinib ketishi kerak uning uchun. Mayli, unda qilamiz. Unaqami? Xo'p, setkalar mustahkam. Setkalarimiz bizni 6 lik karkas, 6 lik simdan to'qiladi. 1.5 ga 1.5 o'lchamdagi setka, 1.5 ga 1.5 har bir kattagini santimetrda o'lchaganimizda qalin simdan ishlangan setka. Va privetlarni aytadigan bo'lsak, bizda hammasi metallitski, faqatgina ebonitdan ishlangan korpus, ukrainskiy reduktor, hozir bizda boshqa variantimiz yo'q. O'zbekistondagi eng sinalgan yaxshi reduktor sifatida o'zimizda nima qildik? 3 yildan beri o'zimiz medigonkada ishlayapmiz. Ya'ni o'zimiz xo'jalikda ishlaydigan. Shu. Keyin pastidagi e'tibor beraylik. Mana mana shu pastidagi podshimnik planet qotiriladi. Ya'ni podshimnik qoqiladi, ustida salnik qoqiladi, чтобы podshimnikning ichiga asal kirib, bundagi metal zarrasini yoki bo'lmasa o'sha smazuvchi material asalga chiqib ketmasligi uchun mana mana bitta salnikimiz ishlab turadi. Va bu joyda endi oldingi medigonkalarda bilardiga bu futulkada qotadi yoki bo'lmasa hozir o'sha medigonka bilan solishtiradigan bo'lsak, to'g'risini aytishimiz kerak, plastik deyishyapti, plastik emas. Ebanit, ebanit plastikdan qaraganda ancha qattiqroq material. Uniki u medigonka deyapti. Lekin metaldek emas. Metaldek emas. Deformatsiya bo'ladi va ma'lum bir muddatdan keyin o'zini prochnostini yo'qotadi. Lekin plastikdan ancha yaxshi. Buni endi yaxshi tomoni bu ma'lum bir vaqtga kelib podshimnik o'zini qismatini qilib olgandan keyin shunda yechasiz, podshimnikni olasiz, yana almashtirasiz. 15 ming so'm turadigan podshimnik. Tushunarli, tushunarli. Va medigonkingiz sentri o'sha qolaveradi. Endi birinchi ko'zda qaralganda shundoq seziladi juda mustahkamligi. Ukrainskada o'ynardi, sizda bo'lsa nozik edi, lekin bular baquvvat, qalingina.
ko'chniligi, mustahkamligi juda bilinadi. Shundoq bitta qaraganda bilinadi zo'rligi. A tegiga qancha asal ketadi? Bilishadiki sinab ko'rmadinglar? Hozir bizda 60 kilo ketardi. Hozir 75 kilo atrofida ketdi. Mana hozir sizga yana bitta anaqaga o'tdik, variantga o'tdik. Adashmasam bu taklifni sizlar berdinglarmi? Bir kelganda yoniga mana qo'yishmi? Yo'q, mana oldingi midagonkamiz o'sha sovetskiy analogi bilan sovetskiy midagonka endi ko'pchilikning nimasida bo'lgani uchun razmeri, kaseta razmeri. Sovetskiy analogida mana ramka to'liq tushdi. Nimaga? Va mana mana shu holatda turardi va buni endi nimasi anaqa deilsa, ikkita qo'l ishlash kerak buni taqqanda chiqarish uchun. Bizda mana bu joy qarab e'tibor bersak, bu joy hech qanaqa vazifa bajarmayapti. Bizga kerak emas ekan. Demak, biz nima qildik? Buni bo'yini qisqartirdik. Buni bo'yini qisqartirdik. Solganimizda mana mana shu holatda bo'ladi. Bitta qo'lda solasiz va olishda qo'lda olasiz. Bemalol olasiz. Bemalol olasiz. Shuni hisobiga bizdagi yana asal medovik karman deydi. Medovik karmanimiz ko'paydi va taxminan 75-80 kilo atrofida asal sig'adi. Asal sig'imi 75-80 kilo. Bu shaxsan mana shu holatingiz juda qulay, chunki aynan o'zimda juda ko'p kuzatilgan. Ramkani olish uchun qiynalardik haqiqatdan, qo'lni shira qilib orasiga anaqa qo'lni bir amallab olardik. Bu tomonlarda juda yaxshi o'ylabsiz. Ya'ni nimasi buni deydigan bo'lsak, meni oldingi medagonkalarda agar ya'ni mamini mana shu joyi kesib qo'ymasak, bu mana mana bir ramka oldingi ramkalarimiz demak oldin sovet paytida ko'pchilik eslaydi-ki asalchilik mana ham yelka bo'lmagan. Adashmasam buni Gokminskiy ramka deydi, yelkalik. Yelkasi bor. Yelkasi bor bo'lgandan keyin demak mana bu stenkaga tegadi va soti mana stenkaga yetib kelguncha o'zini deformatsiya bo'lib yetib kelish kerak. Buni o'sha mo'ljalladikki mana tegida biroz kasetani olib ko'rsataman. Demak tegiga o'z-o'zidan markazdan qochib o'tish ta'sirida bu yoqqa chiqadi, bu tepasi bu yoqqa chiqadi. Yaxshi keladi. Ya'ni setka bilan setkaga to'liq orasiga zazor qolmasdan setka yaxshi ramka sinmaydi, bir-biriga yopishib turadi. Maksimal darajada sindirmaslikka harakat qilish kerak. Juda yaxshi. Xullas do'stlar, kimga nima kerak bo'lsa, medabonmi, vagonmi, pritsepmi, yashikmi, ram detalmi, hatto yaqinda xudo xolosi bo'ladi, mashina katap qiladigan apparatdan olib kelasiz xudo xolosi. Yo'q, u ishlab chiqaramiz. Ishlab chiqazasizlar, olib kelinmaydi. Hammasi shu yerda o'zimizni ishlab chiqazlar. Kimga nimalardan o'shalardan kerak bo'lsa, bemalol Gulshod akamning nomerlari mana yozib qo'ydik, bemalol murojaat qilasizlar. Xudo xolosa yaqinda ishchi bo'yicha do'kon ham ochib qo'yasiz.